Taraflar dasturumuzga xush kelibsiz. Avazbek Anvarbekovich. Avazxon bemani gapirmaydi deysa, o'zi qoidasi shu. Meni tarbiya ham unaqa bo'lmagan. Men unga taqlid qilishim kerak emas. U menga taqlid qilsin kerak bo'lsa degan shaxsiy g'oyasi bo'lishi kerak. Beandisha gapni bemalol gapirgan uchun zamonaviy deb aytyapsanmi shu? Asl ayni emas. Bugun unga qarshi chiqayotganga o'xshaymiz, nima deysiz? Ta'lim zamonaviy bo'lsa ham tarbiya milliy bo'lishi kerak. Tomosha menga oila tuting. Bu o'zini o'zi to'g'irlab oladi. Pasportida noto'g'ri yozilganligini ham faxr bilan ta'kidlaydigan insonlar bor-da. Mamarayim degan ismi Muhammad Rahim u. Xavfsizlik kamarini ham biz o'sha dan xodimi uchun taqamiz-da, o'zimiz uchun taqmaymiz biz. Qo'pol bo'lsa ham men otarchiman-da. Pul turgan joyda tilidinaga ketmaysiz-ku. Har qanday ijodkor tanqidni agar qabul qila olmasa, u hech qachon undan o'sish bo'lmaydi. Suhbatimiz sal jiddiyroq bo'lib qolgan bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar, boshlovchi jiddiy ekan juda ham. Men endi gapiraman, siz gap ko'pda.